Doniyor aka, endi buni hayotda ketkazolmaysiz. Bo'ldi, remontni boshqatdan qilasiz. Eldorjon, hazillashyapsizmi? Shunchaki 2 litr suv bilan toza bo'ladi-yu bu. Vau, zo'ri, nima o'zi bu, aka? Aka, bu Marmarino, Kartamira emas bu, aka. Leonardo fasonimiz, aka. Qaranglar, aka, juda ham chiroyli chiqqan. Quyoshda блеск berib, zo'r yaltiraydi ekan, ha bu. 2 слой charxlangan, aka, 2 слой оттаченка surilgan ustidan. Zo'r. Aka, bunga garantiya beriladimi? Aka, 15 yil garantiya beramiz, aka. 15 yil garantiya 15 yil beriladi. Garantiya beramiz. Zo'r. Necha kvadrat joyga qilib berdingiz hozirgi kunda? Aka, 500 kvadrat joyga qilib berdik. Общий 48 ta kortejga bo'lyapti. Общий 48 ta kortejga qilib berdik. Narxi qancha, qimmat emasmi, aka? Aka, siz obunachilaringizga 100 ming so'mdan travertin narxida qilib beramiz. 100 ming so'mdan oddiy travertin narxida. Oddiy travertin narxida qilib beramiz. Operator yaqindan bitta ko'rsatib qo'yasiz, yana блеск berib yaltirashlari travertindan o'ta zo'r holatda bo'lar ekan. 1 kvadrat 100 ming so'mdan O'zbekistonning 12 ta viloyatiga bir xil narxda ketaveradimi? 12 ta viloyatga, O'zbekistonga bir xil narx, aka. Siz obunachilaringiz uchun shunaqa. Bundan ham скидка sini qilib beradi bizni kanaldan chiqqanlar uchun. Aloqaga chiqsa, aka, скидка qilib beramiz. Akalar, ekran pastiga usta akamiz telefon raqamlarini yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston 12 ta viloyatiga, undan tashqari Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonlarga ham eng arzon narxlarda mana shunday travertin xizmatlarni qilib berishaveradi. Aka, bittalar layk bosib qo'yishadi, eng arzon narxlarda qilib berasiz. Videoga layk bosib qo'yamiz. Hammaga rahmat.